Muhterem biraderler, özilerge malum, her bir narsani başlangan narsani ahırı bar. Tugulgan adamın arkaya kayıtışı bar. Kökergen darahını bir gün kuruşu bar. Nur saçıvatken kıyaşını bir gün batışı bar. İbtidası bugün narsani intihası bar. Şunu üçün sizi biz yaşap durgen, hazır şurtta nefes ap durgen yer zeminle, dünyanın bir gün ahırı bereken. Yani kıyametini bölüşüge biz iman kirdirgenimiz, şu halette adamlarımız kub savallarını verişlige, aynısı Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i devirlerde Kureyş müşrikleri gelip Resulullah'dan soruşarken huddu bir mezhara tamuz halette, kesetken halette, ey Muhammed, sana Rabbin eğer hakiki bir Allah olsa, Rabbin şunçelik zor olsa, kıyamet kaçan böyledi, kıyametini kaçan bölüşünü bizge tarif kıyın, dip soragen peylerde, Allah vahiy kıldı ki, ey Habibim Muhammed, kıyamet kaçan bölüşünü, kaçan böyledi dip soragen adamlarga aytkin. Yani Allah'ın kelamı Kur'an'da merhamet kılınladı ki, قُلْ اِنَّمَا الْعِلْمُ عِنْدَ اللّٰهِ وَاِنَّمَا اَنَا نَظِيرٌ مُّب۪ينٌ Kıyametini kaçan buluşu fakat Allah'ın özüge ayan. Kıyametini ilmini Rabbim biledi. Allah'tan özüge hiç kim bilmiydi. Şuna hangi bir tane bilen saval kılatken adamlarga şu cevabı bergin. Dip Allah merhamet kıladı. Ve Peygamberimizin mübarek hadislerden kıyamet saati yani kaçan bölüşü anık etilmeseyem cüme günü de bölüp o işliği tahkit kılıngerliği agahlantırmestan kelişliği tosetten kelişliği ve şu bilen bir gelikte Peygamberimizin bir hadisleri var ki kıyametini bölüşüden aldın ona alametleri var. Alametlerini ulemalarımız ikiye bölüşgeneken birincisi katta alamet. Kıyametini katta alametleri. İkincisi kiskine alametler. Cenab-ı Resulullah 10 te alametini kurma günilerçe kıyamet bumi iddigen ekerler. Kıyametten aldın katta alametlerden 10 tesi bumi günce kıyamet bumi iddi takit kıyan ekerler. Abdullah bin Umar rivayet kılıp eklediler ki bana atam Hazreti Umar menge hikaye kıldılar. Hazreti Umar Peygamberimizin huzurlarında oturgan peytlerde appak libas giyen kapkara saçlı bir adam natanış adam yüzüden sefer alametleri seziliyotgani yok. Kelip tizzelerini Peygamberimizin tizzelerine tekkizip yanlarına oturdu. Şunda saval kıldı. Ey Allah'ın Resulü Muhammed menge saval bergin. İslam degende nimeni düşünesen? Şunda Cenab-ı Resulullah cevap bergen ekenler ki İslam La ilahe illallah Muhammeder Resulullah Allah'ını birlige varlige iman kiltiriş ona Habibige iman kiltirişlik namazını toks ada etişlik kadir bogen bendege zekat verişlik Ramazan rozasını tutuşirik kadir bogen bendege hac kılışlik bu İslam dediler. İman degende nimeni düşünesen? İman digende amantu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi ve yevmil ahir ve kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi ta'ala ve basi ba'del maut. Allah'a inanışlı, feriştelerge inanışlı, Allah tamamından nazil bugün ilahi kitablarge inanışlı, ahirgi gün kıyametge inanışlı, ölümden sonra göledigen hesap kitabını mukarrerliğe hayatını mukarrerlerine inanışlıktır cevap verdiler. Halige adam doğru ettin de takitlep koydu. Biz hayran bulduk. Ozu saval verdi. Yani ozu makullep koydu. Üçüncü savalları İhsan dibnümeni düşünesen ey Muhammed dedi. Şunda Peygamberimiz cevap verdiler ki İhsan ibadet kıpturgen feytinde huddu Allah'ını körgendik ibadet kılış. Eğer Allah'ını sen gözün bilen körmesen, Allah seni körüp durgenliğini unutmazsan,
Mas'uliyatni sezib turib ibodat qilishlik bu ihson dedilar. Qiyomat to'g'risida nima deysan ey Muhammad degan savolni berdi. Shunda janob payg'ambarimiz javob qilgan ekanlarki, qiyomat to'g'risida men ojizman. So'ralayotgan odam so'ravotgan odamdan olim emas. Ya'ni so'ralayotgan odam so'ravotgan odamdan bilmaydi, yaxshiroq bilmaydi qiyomatni qachon bo'lishini degan javobni berdilar. Shu hadisdan ma'lum bo'lib turibdiki, savol bergan Jibril alayhisalomning o'zlari ham javob berib turgan payg'ambarimizni o'zlari ham qiyomatni qachon bo'lishini aniq bilmas ekanlar. Lekin shundoq bo'lsa ham qiyomatni belgilari bor ekan, alomatlari bor ekan. Hozirgi kunda ham o'sha belgilarni ayrimlari voqe' bo'lganligi haqida ulamolarimiz fikr yuritishadi. Men bugungi qiladigan mavizamda Alloh qodir qilguncha, o'zi bildirguncha mana shu qiyomatni katta va kichik alomatlari. Qanaqa alomatlar? Boshimizga qiyomatdan oldin qanaqa belgilar keladi? Shulardan 10 tasini kitoblarimizda katta alomatlar. Qiyomatdan oldin bo'ladigan 10 xil katta alomatni ta'kid qilgan ekanlar. Birinchisi dabbatul ars. Yer hayvonining chiqishi. Safo tepaligidan yonidan mana shu yer hayvonining chiqishligini aytadilar. Tog'ni oldidan chiqilar ekan. Qiyomatdan oldin dobba degan so'zni arab tilidagi ma'nosi sekinlik bilan sudralib yuruvchi hayvon, yer hayvoni degan ma'noni berar ekan. Katta alomatidan bittasi qiyomatdan oldin bir bahaybat yer hayvoni paydo bo'lar ekan. Safo tog'ini oldidan chiqish kerak deyiladi. Shunda oyog'i bilan yuradimi, qorni bilan yuradimi, bu narsani aniq ma'lumoti berilgan emas. Allohning dinini yolg'on deganlar, Allohga iymon keltirmagan odamlarga dalil sifatida kelib, kofir bilan musulmonlarning o'rtasini ajratadigan holatda Allohning oyatlarini aniq ravshanligini odamlarga yetkazadigan bir holatda dobbatul arz yer yuzini aylanar ekan. Yer hayvoni bahaybat bir hayvon paydo bo'lar ekan. Ana shu paytda qaysi til bilan gapiradi? Xudo til beradimi? Yoki imo ishora qiladimi? Odamlar tushunadigan bir holatda Alloh bir imkoniyat berar ekan. Yerdan katta bir bahaybat hayvon, dobbatul arz, yer hayvonini chiqishi qiyomatda birinchi alomatlardan, katta alomatlardan bittasi ekan. Ikkinchisi quyosh mag'ribdan chiqib, ya'ni botadigan mag'ribdan chiqadi va ya'ni botadigan joydan chiqar ekan. Mag'ribdan botadigan joyiga, mashriqdan chiqib mag'ribga botsa, qiyomatning ikkinchi alomati o'zini botadigan joydan quyoshni chiqishligi. Birinchisi bo'lishi bilan orqasidan ikkinchisi ham kelar ekan. O'zi botadigan joydan quyoshni chiqib keladigan kuni, bilingki bu narsa ham qiyomatni alomatlardan, katta alomatlardan bittasi ekan. Uchinchisi Ya'juj Ma'juj. Bu qavm Qur'onda nomi kelgan sariq tusli holatda bo'lishligi, kichkina bir odamlardan tashkil topib selday odamlarni boshiga quyilib keladigan holatda, juda ham ko'pchilik bo'lgan holatda, odamlarni boshiga quyilib keladigan holatda bo'lar ekan. Zulqarnayn qurdirgan devorni, to'siqni orqasini tuzib o'tadigan payt kelar ekan. Bu o'sha paytlarda Qur'onda zikr kelingan Zulqarnayn, Allohning kalomi Qur'onda nomlari zikr qilinadi. Safardan kelayotgan paytlarda Ya'juj Ma'jujni qavmini balosidan odamlar shikoyat qilgan paytlarda temir parchalarini eritib mis bilan aralashtirib katta bir to'siqni paydo qilganliklari, hozirgi kunga qadar Ya'juj Ma'juj qavmi mana shu to'siqni orqasida turganligi, qiyomatni alomatlaridan bittasi bir kun kelib shu to'siqni buzib o'tib odamlarni boshiga quyilib keladigan bir zamon bo'ladi, Ya'juj Ma'jujni kelishi bo'ladi, bilinglarki bu narsa ham qiyomatni katta alomatlaridan bittasi degan ekanlar. Ya'ni muhtaram birodarlar, Zulqarnayn to'g'risida odamlarimizda noto'g'ri tushuncha bor.
Ko'p odamlar yetishadiki, Makedoniyalik Aleksandr Makedonskiy aynan mana shu Zulqarnaynning o'zi degan gaplarni gapiradigan odamlar bor. Bu asossiz, noto'g'ri gap. Zulqarnayn degan so'zni lug'atdagi ma'nosi ikki shoh egasi degan ma'noni beradi. Qur'onda mu'min bir banda sifatida ta'sirlanishligi odamlarga eminlik bilan yaxshilik bilan javob bergan mu'min bir banda sifatida Zulqarnaynning nomi Qur'onda kelgan ekan. Lekin aynan o'sha Makedoniyalik Aleksandr Makedonskiy degan gap bu noto'g'ri gap, asossiz gap. Ikkalovlari ham tamomila boshqa odamlar deb ta'rif beriladi. Shu zamon Ya'juj Ma'jujni chiqishi ham qiyomatning alomatlaridan bittasi ekan. Ana undan keyin muhtaram birodarlar, qiyomatni katta alomatlaridan bittasi, ya'ni Dajjalni chiqishi. Dajjalni chiqishi shunday bir holat bo'lar ekanki, katta bir alomatlardan bo'lar ekan. Dajjal chiqqan paytda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam sahobai ikromlarning ichlarida turib Dajjal to'g'risida gapirgan ekanlar. Shunda sahobalar rivoyat qilishadiki, payg'ambarimiz Dajjalni gapirganlarida ovozlarini bir baland qilib ko'tardilar, bir past qilib gapirdilar. Juda Dajjalni vahimali ta'rif qildilar. Biz hattoki o'ylab qoldik, yonimizdagi xurmozorda turganmikin degan xayolga bordik degan rivoyatni sahobai ikromlar keltirishadi. Dajjal chiqar ekan. Dajjal degan so'zni lug'atdagi ma'nosi o'ta aldoqchi, o'ta yolg'onchi degan bir ma'noni berar ekan. Lekin juda ham katta alomatlardan bittasi Dajjalni chiqishi ekan. Payg'ambarimiz marhamat qilgan ekanlarki, agar qiyomatdan oldin Dajjal chiqadigan alomat bo'lsa, o'sha paytda men sizlarni qatoringizda hayot bo'lib o'lmasdan tursam, Dajjaldan o'zim sizlarni himoya qilaman. Agar men o'lib dunyodan o'tib ketadigan bo'lsam, mendan keyin Dajjal yer yuziga keladigan bo'lsa, har bir bandani himoyasi Allohning zimmasida bo'ladi. Har bir odam o'zini o'zi himoya qiladigan holatda bo'ladi deb marhamat qilgan ekanlar. Endi muhtaram birodarlar, Dajjal to'g'risida savol qilib sahobai ikromlar Rasulullohdan so'rashgan ekan. Yo Allohning rasuli, Dajjal yer yuziga keladigan bo'lsa qancha muddat turadi? Shunda payg'ambarimiz marhamat qilgan ekanlarki, Dajjal yer yuzida 40 kun turadi. Lekin har bir kunining muddati hajmi 1 yilga teng bo'ladi. Har bitta kuni 1 yildagi o'tadigan payt bo'ladi. Shunda sahobalar, "Yo Allohning rasuli, har bir kuni 1 yildagi o'tadigan bo'lsa, 5 vaqt namozni biz qanday ado etamiz? Qanday o'qiymiz?" deganlarida vaqtni chamalab turib, shunga mo'ljallab turib, namozni ado etadigan vaqtinglar bo'ladi degan gapni gapirdilar. Shunda sahoba ikromlar yana savol qilishdi. Ya Allohning rasuli, Dajjalning yurishi odamlarni orasida tezligi qanaqa bo'ladi deganlarda, shamoldan keyin quvib keladigan yomg'irga o'xshab tezlik bilan Dajjal harakat qiladi. Aldanib qolmanglar. Agar Dajjal chiqadigan bo'lsa, Dajjalning bir ko'zi ko'r bo'ladi. Bir ko'zi g'ilay bo'lgan holatda, sochi jingalay bo'lgan holatda, uzunmi donasiga o'xshab ko'zi bo'rtib chiqib o'ynab turadigan, peshonasidan ortiqcha bir go'sht o'sib chiqqan holatda bo'ladi. Dajjal juda ko'pchilik odamlarni aldab qo'yadi. Odamlarni ko'pi Dajjalga iymon keltirishadi. Kezlik bilan bir qavmni oldiga borib da'vat qiladi. Ikkinchi qavmni oldiga borib yana da'vat qiladi. Odamlar ko'r-ko'rona Dajjalning orqasidan ergashadi. Odamlarni iymonini sinash uchun Alloh Dajjalga bir xil karomatni berar ekan. Osmonga amr qilar ekan. Yong'ir yoqqin desa osmondan yong'ir yog'ar ekan. Yerga amr qilar ekan, o'zingni ne'matlaringni bir o'stirgin, chiqargin desa ne'matlar yerdan unib chiqadigan payt bo'lar ekan. Shunday paytlar bo'lar ekanki, xazinalarni oldidan o'tganda, yerni oldidan o'tganda xazinangni bir chiqargin deganda, yerni ostida yotgan boyliklar xuddi podshohning orqasidan ergashgan asal aridek, Dajjalning orqasidan ergashib yuradigan payt bo'lar ekan. Juda ko'pchilik odamlar aldanib qolar ekan. Faqat ikki shaharga Dajjal kirarmas ekan. Birinchisi Makka-i Mukarrama,
ikkinchisi Madinai Munavvaraga kiralmasakan farishtalar yo'lini qo'riqlab turar ekan. Ko'proq yahudiylar Dajjalning orqasidan ergashligi, ko'p-ko'p odamlar iymondan ajralib qolishligi, shunaqangi karomatlarni ko'rsatish, odamlarni yo'ldan urish, ko'pchilik odamlarni aldaydigan vaqt Dajjal chiqqan paytda sodir bo'lar ekan. Dajjal ham yer yuziga kelar ekan. Yana uni bitta alomatlardan bittasi ikki ko'zining o'rtasiga kaffara degan so'z, ya'ni kofir degan so'z yozilgan bo'lar ekan. Mana shunda odamlar qachon Dajjalni ko'radigan bo'lsanglar, Kahf surasini muqaddima oyatlaridan o'qinglar deb payg'ambarimiz bashorat bergan ekanlar. Ayrim rivoyatlarda marhamat qilinadiki, qachon Dajjalga yo'liqqan paytinglar, bilinglarki Kahf surasini oxirgi oyatlaridan o'qishdik, o'rta oyatlardan o'qishlik, bir xil rivoyatlarda mana shu Kahf surasini tamomila o'qishlik Dajjalni balosidan odamlarni saqlaydi deb marhamat qilgan ekanlar. Yana esinglarda bo'lsinki, qaysi birilarga Dajjal uchraydigan bo'lsa, men xudoman deb xudolik da'vosini qiladi. Lekin bilinglarki xudoni ko'zi ko'ramas. Bilinglarki xudoni ko'zi g'ilayamas. Bu shunday holatda odamlarni orasida yurib, ko'pchilikni o'rtasida buzg'unchilik qiladigan bir davr mana shu Dajjalni chiqqan paytida bo'ladi. Bundan ogoh bo'linglarda sahoba ikromlarning ichlarida payg'ambarimiz marhamat qilgan ekanlar. Ya'ni qiyomatni katta alomatlardan bittasi Dajjalni chiqishi ekan. Undan keyingi qiyomatni alomatlardan bittasi Dajjal odamlarni aldab fitna fasod qilib turgan paytda Iso alayhissalom yer yuziga tushar ekanlar. Nasorolar yahudiylarni ta'kid qilishcha Iso o'lgan degan gapni odamlarga gapirib kelishadi. Lekin haqiqiy islom ta'limotida Iso alayhissalomni Alloh osmonga ko'tarib qo'yganligi, Isoni shaklida bir boshqa odam xochga mixlanganligi hikoya qilib zikr qilinadi. Iso alayhissalom Suriyani poytaxti bo'lgan Damashq shahrini bir masjidida ikki minoralik masjidga ikkita farishtani qanotiga qo'llarini qo'ygan holatda yer yuziga tushib kelar ekanlar. Allohning amri bilan yer yuziga tushar ekanlar o'sha paytda. Yer yuziga tushganlaridan keyin Bobul Ludda degan joy, arab tilida bob eshik ma'nosini beradi. Ludda degan bir eshikni oldida Dajjalni topib o'ldirar ekanlar. Dajjalni topib o'ldirganlardan keyin Dajjalni fitnasidan, yolg'on so'zlaridan omon qolgan qavmlar Iso alayhissalomning huzurlariga kelib, islom shariati bo'yicha dinni diyonatni yo'lga qo'yib da'vat ishlarini boshlar ekanlar. Shu paytda Ya'juj Ma'jujni Alloh yuborib qo'yar ekan. Iso alayhissalom eminlik qilib turgan bir paytlarda Ya'juj Ma'juj qavmi selday bosib kelar ekan. Shunchalik ko'p bo'lar ekan. Bir ko'lni oldidan o'tganda ko'lni suvini quritib qo'yar ekan, ichib qo'yar ekan holatda bo'lar ekan. Birinchisi, ikkinchisi o'tib, oxirgisi kelgunga qadar ko'lda suv qolmaydigan bir payt bo'ladi. Shunday paytda Iso alayhissalomga Alloh amr qilar ekanki, ummatlaringni qavmlarni olib tog'ni tepasiga chiqishlikni, Tur tog'ini tepasida jon saqlab turishlik payt bo'lar ekan. Juda ham og'ir payt bo'lar ekan, qamalda bo'lib qolishar ekan. Bir ho'kizni kallasi topilganda 1000 dinorni topganday sevinishar ekan. Juda qamal bo'lar ekan. Ochlik bularni o'rab olar ekan. Qiyinchilik, zaiflik kelib turgan bir paytda Iso alayhissalom ham yonlaridagi odamlar o'limga rag'bat qilib qolgan paytlarda Alloh o'sha Ya'juj Ma'jujni bo'yin tomiridan nag'va degan bir quritni yuborar ekan. O'zidan balo kelar ekan, bo'yin tomiridan qurt chiqib shu qurt kemirib hammasini yo'q qilib o'lar ekan. O'lik yer yuzini qoplab to'lib ketgandan keyin Iso alayhissalom tog'dan tushib kelar ekanlar. Tushgan paytlarda o'sha Ya'juj Ma'juj qavmini o'limi qo'limtik sassiq kitlariga turib bo'lmaydigan holat bo'lar ekan. Allohga duo qilganlarda tuyani bo'ynidagi qushlar kelib o'liklarni murdalarni olib tishlab Xudo xohlagan joyga olib borib uloqtirib tashir ekan. Shundan keyin osmondan bir jala quyar ekan. Bir jala yomg'ir yog'ib yerni oynadek pokiza qilib yaraqlatib qo'yar ekan. Bu qiyomatda alomatlardan bittasi. Shunda Alloh amr qilar ekan. Yerga endi o'zingni bir nabotatlaringni chiqar. Samarangni bergin, barakangni bergin degan Allohning amri bo'lgandan keyin
yeryüzde eminlik bo'larkan. İsa aleyhisselamın davrlarda zamanayı saadet bo'larkan. 40 yıl hayat geçirerekenler. 40 yıl 40 kunda tez o'tib ketarekan. Zamanayı saadette şunda bo'larkan ki, katta şerler, tüyeler bilen bir joyda yürerekan. Yırtıkıç yolbarslar, mallar bilen bir joyda yürüp birbirine ziyan kımasakan. Borular bilen koylar bir yaylavda otlaydigan payit bo'larkan. Bolalar ilonni qo'liga olib o'ynarkan, ilon ziyon qilmas ekan. Insonlarning o'rtasida oqibat juda ziyoda bo'lar ekan, eminlik bo'lar ekan. Ehson qilaman, odamlarga zakot beraman, sadaqa qilaman der ekansiz, dunyo ma'mur bo'lar ekan. Pul dunyo oshib ketar ekan, lekin ehson oladigan gadoyni topolmas ekansiz. Har bir odam o'ziga o'zi ma'mur bo'lib ketadigan, o'ziga o'zi to'q bo'lib ketadigan bir zamon bo'lar ekan. Mana shu zamon zamonai saodat bo'lar ekan. Iso alayhisalomni yer yuziga tushishlari, odillik bilan hukm qilishlari, islom shariati bo'yicha hukm yurg'izishlari, odamlarni bir-biri bilan emin bo'lib, chiroyli bir suratda hayot kechirib, bir faqir bechorani topolmaysiz odamlarga bitta anorni yeb, o'sha anorni po'slog'ini boshiga soyabon qiladigan davr kelar ekan. Bitta sigirni bergan suti bir qabilaga yetadigan, bir tuyani bergan suti katta bir jamoani boqadigan, xudo baraka bergan bir zamon, zamonai saodat Iso alayhisalomni davrlarida u zotni yerga tushishlari bilan bo'lar ekan. Alloh bergan hayotni yashab dunyodan o'tganlaridan keyin musulmonlar u zotga janoza o'qir ekanlar. Mana shu holatda Iso alayhisalom dunyodan ko'z yumib o'tib ketar ekanlar. Endi muhtaram birodarlar, qiyomatni qolgan alomatlardan yana bittasi shunday bir alomatlar bo'lar ekanki, bir tutun paydo bo'lar ekan. 40 kun davomida bu tutun odamlarni dimog'iga kirib, kofirlarni bo'g'ib qo'yadigan holatda, mu'minlarni bir tumovday o'tadigan holatda tutun 40 kun paydo bo'lish. Undan keyin uchta joyda qattiq yer yutish bo'lar ekan. Birinchisi Mag'ribda, ikkinchisi Mashriq deyiladi, uchinchisi Arab jaziralaridan bo'lgan bir mamlakatda yer yutar ekan. Ana bu ham qiyomatni katta alomatlardan bittasi ekan. Oxirgi qiyomatni alomati, katta alomatlari Yaman tomondan Adan degan shahardan bir o't chiqadi. Katta bir o't, olov yonib keladi. Mahshargacha ham odamlarni quvib keladigan holatda bo'ladigan o'tni balosi keladi. Bu ham qiyomatni alomatlaridan bittasi deb marhamat qilinadi. Mana shu 10 xil alomat qiyomatdan oldin keladigan katta alomatlar boshimizga kelmagunga qadar qiyomat bo'lmaydi deb payg'ambarimiz bashorat qilgan ekanlar. Endi qiyomatni kichkina alomatlari ham bor. Bu alomatlar boshlandi. Sekinlik bilan mana ko'rib turibmiz. Shu alomatlar qanaqa alomat? Birinchisi, kishilarni boshiga shunday bir zamon keladiki, foiz yemagan, riboxo'rlik qilmagan odam qolmaydi. Foizxo'rlik qilmasa ham changi yuqadi. Buni qanday tushunamiz? Sizu biz riboxo'rlik qilayotganimiz yo'q. Foizxo'rlik qilayotganimiz yo'q. Lekin odamlarni oshiga boramiz, to'yiga boramiz. Odamlar baqadir imkoniyat bizni rozi qilishadi. Yeyotgan oshimiz nimani hisobidan bo'ldi? Qo'limizga kelayotgan pul nimani hisobidan kelib turibdi? Ustimizga kiygan libos nimani hisobidan keldi? Uni farqiga bormaymiz. Imkon qolmas ekan, saqlana olmay qolar ekansiz. Har tomoningizdan riboni changi yuqib turadigan bir zamon keladi. Alloh barakani ko'tarib qo'yadigan zamon shunda bo'ladi. Foiz xo'rlik qilmasangiz ham uni changi yuqadigan zamon qiyomatning kichkina alomat. Ikkinchisi, qarindosh urug'chilik rishtalari uzilar ekan. Jigar aka uka, opa singil har zamonda bir-birini ko'rganda salom berib qo'yadigan bir payt bo'lar ekan. Oqibat jigarchilik, qavm qarindoshchilik yuzaki bo'lib ketadigan, nomiga bo'lib ketadigan bir zamon keladi. Bu qiyomatning kichkina alomatlaridan bittasi. Uchinchisi, bir xil odamlar nihoyatda boy bo'lib ketar ekan, badavlat bo'lib ketar ekan. Bir xil odam nihoyatda faqir, kambag'al bo'lib ketar ekan. Bu narsa ham qiyomatning alomatlaridan, kichkina alomatlaridan ekan. To'rtinchisi, ayrim erkaklarning qiblasi xotin bo'lar ekan.
Kıblası hatın degen sözünün manası atayam, anayam, aka uka jigar ko'rinmaydi. Hatınni gapi gap. Hatın xudoday bo'lib qoladigan. Hatınni chizig'idan chiqmaydigan. Kıblası hatın bo'lgan zaman, ayrim erkaklarni sig'inadigan hatın bo'lgan zaman bo'lishi qiyomatni kichkina alomatlardan bittasi. Beshinchisi dinda ham kelishmovchilik bo'lib, aka uka mashab talashib bir-birini so'yar ekan. Haqiqatan ham bor. Aka borgan masjidga uka bormasa, akani mazhabini uka tana olmasa, dinda diyonatda kelishmovchiliklar, har xil gap so'zlar, masala talashish, bir-birini gapini uqtirish, ma'qullash holatlari bo'ladi. Bilinglarki, bu ham qiyomatni alomatlardan bittasi ekan. Oltinchisi umrdan baraka ketar ekan. Vaqt juda tez o'tar ekan. Bir yil, bir oyday o'tar ekan. Bir oy bir haftadek. Bir hafta bir kundek, bir kun xazonni yoqqanizda qandoq kulga aylanib ketsa, shunchalik tez o'tib ketadigan bir zaman keladi. Bu ham qiyomatning kichkina alomatlaridan bittasi. Eng omadi kelgan odamlar ishi yurishgan odamlar, laganbardorlar bo'lar ekan. Odamlarga tavozi qiladigan, otasidan ham onasidan ham yuqori ko'radigan, Xudo duvoradigan odamlar, juda ham laganbardorlik qiladigan insonlarni omadi kelar ekan. Ishi yurishadigan zaman bo'lar ekan. Bu ham qiyomatni bitta alomatlardan bittasi ekan. Shunda holat bo'lar ekanki, bandalarni amaliga qarab boshiga balo kelar ekan. Palon joyni sunan olib ketibdi, toshqin bo'libdi deb eshitibmiz. Shohimardonda suv o'tgan paytlar bo'ldi. Zilzila, yer yutish, o't ketish bejiz bo'lmas ekan. Boshimizda qiyotgan amalimizga qarab, o'zimizni fe'li atvorimizga qarab boshimizga balolar kelar ekan. Ogohlantiruvchi balolar kelar ekan. Ana shu balolarni kelishi ham qiyomatni alomatlardan bittasi ekan. Xo'jayinimizni o'zimiz tuqamiz degan ekanlar. Sahobalar so'rashdi, "Ya Allohning rasuli, xo'jayinimizni tug'ish qanday bo'ladi?" Qiyomatdan oldin shunda zamon keladi. O'zing tug'dirgan bolang senga otalik qiladi, aql o'rgatadi. O'zing tug'ib qoningda ko'targan qizing senga onalik qiladi, yo'l ko'rsatadigan bir zamon keladi. Farzandni yo'rg'i bilan, farzandni gapi bilan ish tutasan. Ota mundoq emas, ona mundoq emas deb nuqta turadigan zamon keladi. Bilinglar, bu ham qiyomatda alomatlardan bittasi. Va ayollarni soni ko'payib ketar ekan. Erkakdan ayolni soni ko'payib, bitta erkakka 50 ta ayol to'g'ri keladigan zaman bo'lar ekan. Bu narsa ham qiyomatning kichik alomatlaridan bittasi. 11-inchisi cho'lda qo'y boqib yurgan cho'ponlar ham bir-biridan o'tkizib imorat quradigan, imoratni savlati bilan, dabdabasi bilan faxr qiladigan zaman keladi. Imoratlarni zeb-ziynat qiladigan bir zaman keladi. Bilinglar, bu ham qiyomatning alomatlari. 12-inchisi folbinlarga Xudoga ishonganda ishonar ekanmiz. Xudo qolib bandasiga sig'inib ketadigan, folbinning gapini gap devoradigan, Xudo darajasida ko'tarib yuboradigan zaman keladi. Bilinglar, bu narsa ham qiyomatning kichkina alomati. 13-inchisi qabrni oldidan o'tayotganimizda bir seskanib ketamiz hozir. Lekin shundoq bir davr kelar ekan, qabrni oldidan o'tayotganda niyat qilar ekansiz, "Ya Rabbim, shu qabrda qandoq baxtli bandan yotibdi. Qachon men qabrda yotarkanman" degan niyat bo'lar ekan insonda. Shunchalik jondan o'tgan zaman bo'lar ekan. Bu ham qiyomatning bitta alomati ekan. Va uch narsani topilishi qiyin bo'lar ekan. Qiyomatdan oldin uch narsani qidirasiz, lekin topolmaysiz. Birinchisi amaldagi sunnat. Rasulullohning sunnatlari yo'qolib ketishligi. Uchinchisi halol pul. Halol pul topaman deysiz, o'zingizni har joyga urasiz, harom aralashmasdan ilojisi yo'q. Halol pulni topolmaysiz. Uchinchisi jondan aziz do'st. Suyanadigan odam qolmaydi. Do'stim deb suyansangiz dushman chiqadigan bir davr keladi. Bu narsa ham qiyomatning kichkina alomati. Va shu bilan musulmon musulmonning ichida g'arib bo'lib qolar ekan. O'zingiz musulmonsiz, lekin musulmonning ichida g'arib bo'lasiz. Musulmonning orasida yurib chiqishtirmaydigan zaman bo'lib qoladi. Gapirgan to'g'ri gaping yoqmaydi.
hayotni gapirsang, Qur'ondan oyatdan gapirsang, o'sha gaping yoqmasdan turkilab qo'yadigan zamon, odamlar noto'g'ri tushunadigan bir zamon bo'ladi. Boshingni egib gapiradigan gapingni gapira olmay qoladigan zamon bo'ladi. Bu ham qiyomatni alomatlaridan bittasi ekan. Ana undan keyin yana ko'p alomatlari bor. Baland-baland imoratlarni qat ko'tarishi, tarozga xiyonatni kuchayishi, odamlarni farzandlarni boqib tarbiyalash juda ham og'ir bo'lib ketish holatlari, bu ham qiyomatning kichkina alomatlaridan bittasi. Qiyomat degan so'zni ma'nosi tik turish degan ma'noni beradi. Qiyomat kuni har bir odam qabridan tik turib, mahshar maydoniga jam bo'lib, qilgan amallariga yarasha Allohning dargohida hisob berishi o'sha qiyomat kuni bo'ladigan voqealardan xabar berilar ekan. Endi muhtaram birodarlar, ilova qilib bir narsani ta'kid qilmoqchimizki, ya'ni Allohning qiyomatdagi azobi bandani dunyoda bir-biriga bergan azobi dengizdagi dengizdan tomchi emas ekan. Ya'ni bandani bergan azobi Xudoni bergan azobini oldida dengizdan tomchi emas. 1945-yili 12 avgust kuni erta bilan soat 6:15 Yaponiyaning Xirosima shahriga, 18 avgust soat 9:00 Nagasaki shahriga amerikaliklar atom bombasini tashladilar. Shu paytning o'zida Yapon dengizi 25 ming daraja issiqlikda qaynagan ekan. Hozirgi kungacha bolalar nogiron bo'lib, mayib majruh bo'lib tug'ilayotgan ekan. Bu bandani qilgan ishi, bandani bir-biriga bergan azobi. Qiyomatda Allohniki qandoq bo'lar ekan, tasavvur qilinglar. Shuning uchun Alloh ogohlantiradiki, qiyomat qachon bo'ladi deb so'ragan bandaga marhamat qilginki, qul innamal ilmu indallohi va innama ana nazirun mubin. Qiyomatni qachon bo'lishi Alloh ayon. Ilohim, qiyomatda yuzimizni yorug' qilsin. Mahshar maydonida jam bo'lganimizda nomaya amolimizni o'ng tomonimizdan bersin. Bandamiz xatodan xoli emasmiz. Mana shu qiyomatdan oldin bo'ladigan alomatlar Alloh hammamizni hidoyatda barqaror qilib, eshitganimizga amal qilishni nasib etsin. Nima savollaringiz?